Oltin qoida. Qiz bolani hech qachon to'yda va qish faslida tanlamay. Ochiq-sochiqlik minusda. Ko'chani buzib yuboraman degan akalarimizdan singillari ko'chada bolalarni buzib yuboryapti. Bu ikkisi teng bo'lurmi? Shunchaki opa-singillarimizga ham biroz e'tibor beraylik. Hisob. Radnoy, shunchalar harakat qilingki, ko'ksingizdan itarganlar bir kun kelib qo'li ko'ksida qaytsin. Hisob. Birodar, bizning sahobalardan bo'lgan asosiy farqimiz nimada bilasizmi? Ular faqatgina jannatni xohlashgan. Biz esa jannatni ham xohlayapmiz. Dunyo minusda. Biz o'zgarib ketmadik. Shunchaki sizga o'zgalar yoqa boshladi. Hisob minusda. Qizlar o'ziga kelajagi porloq bo'lgan yigitni xohlaydi. A yigitli bo'lsa, o'tmisi porloq bo'lgan qizni. Bu ikkisi teng bo'lurmi? Hamma baribir o'ziga mosini uchratadi. Hisob. Sevgan yoram ketdi sabab, cho'ntakda pul qolmadi. Ro'ydaga ham kirdi, faqat ona yig'ladi. Sabr qilgan jigarim, yaxshi kunlar keladi. Bu gaplarni faqat o'zimizga o'xshagan kambag'al bolalar tushunadi. Bu qo'shig'i madadi. O'sha kambag'al bolalarga ozodlik uchun kurashib, yiqilib qaytib turganlarga.